Real Madrid yangiliklari kanali, biz esa davom etamiz. Videoga albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa ko'p cho'zmasdan boshlaymiz. Bugungi dasturimizda esa siz ushbu yuzi yashiringan Realning yangi xaridi kim ekanligini izohga birinchilardan bo'lib yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi. Demak, javoblaringizni izohda kutamiz, biz esa boshladik. Haydigancha, yangiliklar va Real Madrid uchun videoga atiga 1000 like yig'ishimiz kerak va bu bizni qo'limizdan keladi albatta. Like bosgan bo'lsangiz, biz boshladik. Liverpool Real futbolchisining agenti bilan muzokara o'tkazdi. Realning hujumkor o'yinchisi Marco Asensio faoliyatini APLda davom ettirishi mumkin. Merseysaytliklar Asensioning transferi bo'yicha uning agenti bilan uchrashgan. Ispaniyalikning o'zi esa faoliyatini muntazam o'yin amaliyotiga ega bo'ladigan jamoada davom ettirishni istamoqda. Marco qaror qabul qilishga shoshilmayapti. Va bir necha oy oldin agenti Jorge Mendesdan muqobil variantlarni topishini so'ragan. Avvalroq 26 yoshli yarim himoyachiga Milan, MU, Juventus, Arsenal va Newcastle qiziqayotgani xabar qilingandi. Real muxlislari uchun yaxshi yangilik. Real hujumchisi Karim Benzema tez orada Madrid klubi bilan shartnomasini uzaytiradi deya xabar beradi jurnalist Nicolò Sciarra ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasi orqali. Manbaga ko'ra, fransiyalik futbolchi jamoa bilan 2024-yilning yoziga qadar amal qiladigan yangi bitim imzolaydi. Hozircha kelishuvda Karimning maoshi qanchaga o'zgarishi mumkinligi haqida ma'lumotlar ko'rsatilmagan. Futbolchining qaymoq ranglilar bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilning yozida yakuniga yetadi. Transfer Market portali Fransiya terma jamoasi a'zosining narxini 30 million yevroga baholagan. O'tgan mavsum yakunida 34 yoshli forward La Liga va Chempionlar Ligasining eng yaxshi to'plariga aylangandi. Ayni damda fransuz oltin to'p uchun kurashda asosiy favorit hisoblanadi. Real xo'jayini Mbappe'ning ustidan kuldi. Real prezidenti Florentino Perez madridliklar taklifini qabul qilmasdan Paris Saint-Germain'da qolishni ma'qul ko'rgan Kylian Mbappe haqida kinoyali izoh berdi. Bechora bola hozir rosa pushaymon bo'layotgandir, dedi Florentino Perez. 23 yoshli Mbappe oxirgi pallagacha tanlovini sir tutib keldi. Real mutasaddilari fransiyalik futbolchi ularning jamoasini tanlashiga amin bo'lib ulgurgandi, biroq PSG taklif etgan katta miqdordagi maosh Mbappe'ning tanlovini ularning foydasiga og'dirdi. Kylian bilan 3 yillik bitim imzolagan parijliklar hujumchiga har yili 93 million yevro miqdorida maosh to'laydi. Shu tariqa Mbappe dunyoda eng katta maosh oladigan sportchiga aylandi. Real rahbariyati va muxlislari Mbappe'ning tanlovini hazm qila olmayapti. PSG Vinusiusga 40 million yevro maosh taklif qilgan va undan Real bilan shartnomasini uzaytirmasligini so'ragan. PSG Vinusius juniorni o'z safiga qo'shib olishga harakat qilgan deb yozadi Marca. 2021-yil noyabrdan 2022-yil martigacha parijliklar 21 yoshli vingerni Madrid klubi bilan shartnomasini uzaytirmaslikka ko'ndirishga urinishgan. PSG braziliyalik futbolchiga yiliga 40 million yevro maosh shartnomaga qo'l qo'ygani uchun katta qiymatda bonus va Qatardagi tijorat loyihalarida ishtirok etishni va'da qilgan. Avvalroq Vinusius Real bilan 2026-yilgacha yangi shartnoma tuzishi, maoshi 3.2 milliondan 10 million yevroga oshishi xabar qilingandi. Yarim himoyachi va qirollik klubi o'rtasidagi amaldagi kelishuv 2024-yilning iyunigacha amal qiladi. Sizga eng past koeffitsentlar orqali zo'r pul ishlab olishingiz mumkin bo'lgan AddingXBet bookmaker kompaniyasini tavsiya etaman. Ro'yxatdan o'tib omadingizni sinab ko'ring. Omad ssilkasi kommentariyada bo'ladi.